Namangan Norindamiz. Akalar, Marg'ilondamiz. Akalar, Quvasoydamiz. Namangan viloyati Namangan shahridamiz. Marg'ilon Sarmazordamiz. Namangan viloyati Pop tumani Qo'shtepa qishlog'idamiz. Chust tumani Qoraqo'rg'onda ishimizni yakunlab, Namangan viloyati Chust tumani, xudo xohlasa, Kaklik qo'rg'on qishlog'iga. Namangan viloyati Pop tumani Parda Tursun turizm qishlog'idan. Namangan Norindamiz. Namangan viloyati Namangan tumani Xonobod qishlog'iga olib kelib. Akalar, Popdamiz. Akalar, Chortoqdamiz. Namangan viloyati Chortoq tumaniga. Alixondamiz. Chortoq Alixonda berganmiz paxtavodga. Andijon shahri 80 metrlik ko'chadamiz. Namangan viloyati Yangiqo'rg'on tumani Paromon qishlog'i bo'lsa kerak. Emas, Qoraqo'rg'ondamiz ekan, Varzidan jidcha o'tgandagi. Akalar, Qo'qon shahridamiz, Farg'ona shahridamiz, Rishtondamiz, Farg'ona viloyati Rishton tumani, Namangan viloyati Yangiqo'rg'ondamiz, G'ovozon qishlog'i, Namangan viloyati Chust tumani Baymoq qishlog'iga olib kelib, Chortoqqa yana Namangan viloyati Pop tumani Orom qishlog'idamiz. Namanganda ishimiz yakuniga yetdi.